Yo'q, hammaga salom sizlar bilan o'sha oddiy va qiziqarli Hunter do'stlar. Bugungi do'stlarimizda biz PvP o'ynaymiz. Ya'ni bu meni qasrim. Qasrimni himoyalashim kerak. Sho'xadan. Sho'xa, salomlashing. O, salom barchaga obunachilar. Короче, Sho'xa, jangga kiravering. Keling jangga. Go. Oh no, kelyapti. Sho'xa kelyapti. Keling. Hop. Hop, qani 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 qani. Ha. O. Joning ketdimi? Bili yomon deyapti yo'q. Ha, rosa katta darvozadan kirishga harakat qilib ko'r. Mahrom. Ke. Katta darvozadan kirishga harakat qilib ko'r. Kel. Sigma. Kerakmidi? Nima bu? Kerakmidi? Kerakmidi? Kerak. Nima bu? Shuncha senga. Nima tushdi begiga? Birov sizga shunaqa narsalar kerakmidi? Qarang, mang, oling. Oling, nima tushyapti undan? Tushmayapti. Nima bor mening mexanizatorim? Ey, bo'qqanisiz. Bo'q bilib betingiz qotyapti. Qoch o'ladan. Bosinglar. Quv, quv. Ha, men yolmog'izim. Senga. Ol. Bunisi senga. Olma senga. Shu bitta urishadi. Ya, voy voy. Men oltin olmam. Oltin olmam, yo'qolib qoldi, bag'ir qolibdi-ku. Keling, bro. O, bro, bro, endi menga yaqinlashmaydilar, to'g'rimi? Keling. Siz boring, choy poy ichib chiqing. Oldingizga tushaman. Urushib turaman, men yolmog'izlar. To'xtang, bo'pti, urushib turing, men ketdim. Yolmog'izlarni yo'qotib turaman. Siz boring, bir aylanib keling. Oh, kelaman. Men senga mana bittasi zaharladi. Mana qilich tomini tortib ko'rasanmi sen? Qilich tomini tortib ko'rasanmi sen? Mana yomon zaharlab tashlabdi-ku ular. Qoch, o'lasan hozir, qoch. Qoch, o'lasan hozir, qoch. Qoch, dalji uyim qayerda edi? Qoch, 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 qoch. Olmalarim uyda qolib ketibdi, qoch. Qoch, dalji. Steve dalish ko'rinmayapti. Shu tutib oladi. Sigir, senga nima bor? Nima bor? Mana nima, mana nima, mana. Nima bu? Qara, mana nima? Mana qara. Nima bu? Enderman sizni zaharlabdi. Yolmog'iz, oy, oy, Enderman meni quvib kelyapti ekan. Mayda yolmog'izlar jangga ketyapti, ha. Sen menga qarshilik chiqmoqchimisan? Ha. Sen manaksan, tegim, hopmi, menga tegmagin, hopmi yolmog'iz? Bilos. Sizlar urushib turinglar, men ketdim. Menga o'qizbang, bro. Bro, qasrni egallash uchun olg'a, qasr ochiq. Qasr nima qilsam egallagan bo'laman? Ichiga kirsangiz. Uy, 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 uy. Da, yetib kirdim mana qasrning ichidaman men. Ko'ylab kirdingizmi? Do'stlar, jigarlar mana eshikni buzib biza qasrning ichiga kirdik. Ketdi. Uyning ichigacha yetib kirdik mana jigarlar. Qarang, sandiq bo'sh, uncha bu yetimmi bu? Ke, men yolmog'izlar bilan urushayotibman. Ancha kambag'al bu qasrda, hech narsa yo'q bu qasrda. Mana qora narsa Hozir sizni kerak. bostirib kelaman. Ishoning, ichida gudingizni yoraman. Wow. Yubilbega redstone bloklar, wow. Yo, qaydandir eshik olibmanmi? Eshik. Va ketdan eshik, faqat ichidan kirish bormidi? Eshikni bekitib qo'yamiz. Ketdi, tez ishlaydi, eshikni bekitishimiz kerak. Go, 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 go. Eshikni bekitish kerak, eshikni. Дальше, дальше, дальше. Faqat eshikka kirish ichkaridan. Ye, eshik bekildi. Muhimi, eshik bekilmagan, yana bo'lma ko'rmasligi kerak. Do'stlar, video yoqayotgan bo'lsa, like bosishni unutmaymiz. Ana yetim endi qaysi tomondan kiryapti ekan? Qalaysiz? Shiymaydi, kirish bor ekan. Shu mana Birov men qurgan mana bu qasrni. O'ldirib yubormang, birov o'ldirib yubormang. Qasrni ichiga kirmang, shartingiz bajarib bo'ldim. Yo'q, o'ldiraman. Yo'q, уже man yutishim kerak buni. Bu yoqqa keling. Yo'q, bu yoqqa bormang, birov. Sandig'imni bo'shatib qo'ymang. Qochyaptilar. Bu yerda qochib bo'lmaydi, qo'rqmang. Qo'rqmang, birov. Shu. Qochib bo'lmaydi bu yerda. O, oltin olmani yeyotibdi. 30 darajada sehrlash kerakda. Va Minecraftda qilich ko'proq jon oladi уронda. Bu уронda, bu versiyada aniqrog'i. Shaxtaga qochyapti. Qoch, yo'qol, ha. Tag'in ko'rmayapman, qayerga ketganimni. Lekin qayerdir ketyapman. Lekin qayerga ketganimni bilmayman. Orqangizda yolmog'ingiz ketdi. Unaqa ko't bo'lmaydi odam. Yo'q, ularni hech nima ko'rmaydi. Uxmay turing, birov unaqa. Bo'pti. Qasrdan chiqib ketasizmi? Shu siz shartingiz qasrga kirishmadi. Men kirdim qasrga. Men qilichim Bo'pti, do'stlar. To'g'ri, qasrga kirdilar. Shuning uchun biz videomiz shu joyda tugadi. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr deb qo'ying shu ha. Anroq Steve. Xayr. Do'stlar.